Hammaga salom, sizlar bilan man Froz va bugungi videoda biz, короче, biz bugungi videoda biz survival qilamiz. Survivalda biz o'tgan videoda shu o'tgan videoda biz uy обзор qiluvdik. Smorzi kanalimda ko'ryapsizlar. Shu skin va o'sha yerligida biz shu Smorzi kanalida biz o'shani qiluvdik. Endi biz hozir anaqa, короче, yashab qolishimiz kerak. U meni uy mirim, короче, uy обзор degan kanalimda, bu kanalda uy обзор qilganimda Umir manda adashmasam yo'qotib yuboribman, ya'ni o'chirib yuboribman, to'g'ri tushunasizlar degan umid. Man Umirni o'chirib yubordim. Degan endi Umir yo'q. Короче, Umir yo'q. Bu Umir uchun endi biz kurashamiz. Ya'ni o'shandoq qilib bitta uy quramiz, такой легкий bo'ladi. Shu bitta qo'ylar ham bor. Manga endi, короче, manga bitta imkoniyatda endi bu кровать ga. Undan oldin верстак, короче, cho'p. Топор yasab olamiz, топор. Ikkita cho'p, bag'dan uchta. Короче, bitta топор. Hozircha топор. Топор yasaldi, qo'ylarni o'ldirib olamiz. Bittasi kill. Bittasi ham nok bo'ldi. Yana uchinchisini topishimiz kerak. Uchinchi qo'y qayerda ekan? Qora qo'y, mayli, o'ldirib yuborgan ham yaxshi. Yana endi o'qi. Siz братишка, baxt keling. Baxt keling. O'zimizga кровать, bitta кровать. Demak, qo'y topib bo'ldik, короче, biz endi qilib короче, kanalga obuna bo'linglar. Vuy, suv ostida вообще. What the heck? Biz suzamiz. Mana shunaqa modlar kerak bo'lsa, mana shunaqa qiliq modlar kerak bo'lsa, bu Telegram kanalimda bo'ladi. Telegram kanal описание yoki kommentda bo'lishi mumkin. Biz Instagram kanalimga yozib qo'yaman. Instagram kanalimga ham obuna bo'linglar. Telegram kanalimda ham yozib qo'yaman. Suzamiz. Biz qo'rqoqlarimiz demayapman. Nima deysiz? Tosh olgan nima emas, suv yurmas. Mana suv ostida qanaqa suzishimni ko'rsatib berganman sizlarga. Hakkerman. Hakker emasman, oqman. Hakker qop-qora bo'ladi. Короче, mahalliy joydan un oroldan mana orolga o'tib qolyapman-ku man. Man daraxtni urib sindiraymi, sindirmayman, sindirmayman. Daraxt yetarlicha bor manda. Короче, onaga boramiz. Yerdan bitta такой легкий toshlardan olamiz. Короче, video yoqayotgan bo'lsa like bosinglar. Va video tugadi.